Ay. İyi. Çok yönettik. İyi saat. Saatim yok. Bugün 5 saat. Bütçene pul alıp gittik mektepke. Bu arada dostlar. Mektepke barish kerak. Assalomu ko'ringlar. Mana maktabimiz. Shahrimiz bu esa. Kanalga abone bo'lasizlar, like bosasizlar. İkinci kısım için ise 10 ta like. Soat necha bo'ldi Jitil? Soat ne? 10'dan 5 öttü. Nima? 10dan 5? Voy. Ki şu bolalar qaranglar, direktorlar xonasiga to'g'ri kiramiz. Assalomu alaykum. Direktor, yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Nega kechikdingiz yo'rsam? Bu odatchi marotaba bo'lyapti. Yana bir marotaba kechiksang, men seni qo'shiraman, tushundingmi? Bo'ldi. Kira, men o'tiraman. Direktor bilan gaplashik. Xo'p, direktor. Aha, bo'pti. Mayli. Do'stlar, kerakchi direktor aytdi. Kechiksak boshqa maktabga kiramiz ekan. Yana bir soat mayli. Bu xonada bo'lmaymiz. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Mayli. Bo'pti. Xo'p, keyin Bugun tarixda jahon urushini o'tamiz. Yoz. Tarixda ikkinchi jahon urushi, ikkinchi jahon urushida O'zbekiston qatnashgan. bo'pti siz. Uyga senda olib kelaman. Xo'p, birinchi soat tugadi, ikkinchi soat matematika. Yaxshi. Kiyinish xonasiga kirib shkafimni tangamni qo'yib qo'yay. Ozgina o'tiramiz. Ko'zim sal yonibdi. Mayli. Xo'p, mana do'stlar bu xonada o'tmaymiz. Mana shunda yana o'tadi degan darsimizda. Ustoz, matematika ustoz. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qara, daftaringga yozib tashlaring kelmadi. Yo'q, kerakki. Qara yozish kerakmi? Aha, qara yoz. Ikkidan boshlaymiz. 1 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 9 81. Ustoz, mana yozib oldim. Ko'ring. Bo'ldi. Olur. 5 mi? Bo'pti. Yok, dostlar, matematika ne yaptı? Endi işim yok mu? Gittik kontrole. Assalomu alaykum arkadaşlar. Game Club. Baby. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? İşte 17 da tangam bor. Bir soat o'ynaymanmi? Do'stlar, mana shu yo'q bo'lmasimiz. Mana o'zi yaxshiroq ishlaydi. Do'stlar, pichinamni yo'qolay. Mazaq berdim. Hop. Okey.
İyi. Öl. Ana. At. Dostlar ananı avar hep ben. Zor. Ana. At. Dostlar. Valla vaktim geldi de sen uyuyor mu? Dostlar vaqt tugadi. Asta uyga surish kerak. Ana maktabda qo'riqchisi ko'rib qolmasa bo'ldi. Ozgina bog'da aylanik. Alaykum. Yo'q alay. Bo'lmayapti. Chiqarchalar. Otlar. Tovuqqa boqarkan bu yerda. Bog'ansam jotkida. Do'stlar yo'lbars olib ketdi. Ot. Do'stlar ne yoqda bo'rilar ham bor ekan. Bo'rilar. Mayli. Endi uyga boramiz. Militsiya xonamiz. Uyga borib planlarimizni magazini kiyim olishim kerak. Mana do'stlar, Korzinka ochilgan shahrimizda. Korzinka. Xo'p. Yaxshi. Bizga 10 ta yetadi. Like va подписка bosamiz. Ikkinchi qism. Do'stlar. Do'stlar, o'zimizga kerakli narsani olamiz. Menga nima ovqat olsam, suv olay bitta. Do'stlar, boya bahs soatlar bo'lib qoldi. Berib qolibdi qishlog'imizga. O'sha borlab ketdi. Endi bitta uxlasak, do'kondan suv olamiz. Napitniki baklashkani solib qo'yamiz. Qo'yamiz. Endi bitta uxlasak. Tong otibdi. Maktabga borish kerak. Bugun matematika, ingliz tili bor. 1 soat maktabga boraylik. Assalomu alaykum. Bu kompyuterxonaga kirmayman. Bugun 1 soat yana shu xonada matematika. Assalomu alaykum, matematikami? Bugun 10 karadan ziyodini yozamizmi? Mayli. Video pauza va keyin ko'rsataman. 10 kara 10 100, 11 kara 11 110, 100 kara 100 1000. Ustoz tepkisiz bo'lar. Ana, buni yaxshi. 5 mi? Kunlar kunga qo'yib qo'yasiz. Hop, tanaffusga chiqib kelamiz. Magazinga borib kelik. 5 minutda tez kelishim kerak. Bankda kassaga magazinga. Mana bizning magazincha. Hali ochilmabdi-ku bu. Mayli. Supermarketga bormayman, mayli. Shu pichinamni yeb turay hozircha. Kesatdan boshlangandir. Hozir ingliz tili. Assalomu alaykum, ingliz tili. Yaxshimisiz? İngiliz ders alıyorum. Bak. Ben tübiler tutamız mı? Hop. It is she boat. Anasını sanmasını yazdım. Şu tekrar boat. Oğlum sana bir iş. Rahmet. Dostlar, şimdi 2 saat yetişmemiz gerek günce. Hop, onatlı. Eyvallah arkadaşlar, yaxşısınızlar. Ustaz.
ustoz qalash yaxshimiz? Kun shu yerda Jamol qanday, yaxshimi? Samimi bo'lyaptimi? Endi nima bo'pti? Ushdimi? Talpa bo'pti. Ha, ustoz. Nega gaplashyapsizlar? Gaplashmoqchiyam. Dars o'tyapman men. Bo'pti, yozik. Tushganda olay. Kitobim qolib ketdi. Bo'pti, yoz Jamol oldinga qara. Matnni yozamiz. Matnni yozish kerak ekan. Mayli. Hop. Mana ustoz yozib bo'ldim. Tekshirib bering. Na, ochdim. Na. Men endi shunaqa do'mi? Senga to'r bugun. Kundan kunga to'rni bob bilan qo'yib beraman, yaxshi bo'lar. Mana yurish kerak. Ustoz, nima bilan uni olib qo'ying. Rengiga tiqib qo'y, tushunsan? Tiqib qo'y. Bo'pti, Jamol. Do'stlar, shu bilan birinchi qismimiz o'z nihoyasiga birinchi qism tugadi, ikkinchi qism uchun o'ntalab bo'lsam xayr.